Alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday qo'zi ishqibozlar. Akalar, hafta kuniga juma, 2-may. Hammalaringga xayrli bo'lsin deb biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchi va o'ptimchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Kimni qo'rasida desalaring, o'sha har safar narxni bomba qilgan Husonboy ukamizni xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum, Husonboy. Yaxshi yetib. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugunga bir partiya qo'y chiqardi. Ha, Dollardan olib keldim. Narxchi? Narxini yer bilan bitta qilib beraman. Bo'ldi. Akalar, tavsiya qiladigan joy lekin. Qo'ylarni qarang. Soni nechta bu yerda? Soni 24, 25 ta. Buni qo'chqarda qarang. Nechta sovliq, nechta qo'chqor? Bu yerda 22 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. 3 ta sovliq. Qachon yetib keldi ular? Ular avval kuni yetib keldi. Avval kuni yetib kelgan. Yeb ichishi 10 kun garantiya. 10 kun garantiya. Dastavkasida o'ylanishmasin, ha. Dastavkasi uyi bo'lsa bo'ldi. Akalar, tavsiya qiladigan joyi. Qo'yiladi haqiqatdan zo'ridan. Narx bomba bo'ladi bugun. Bir partiya chiqadimi, ikki partiya chiqadimi bugun? Partiya chiqqan, narxni sindirib beraman. Bo'ldi. O qo'yni ko'rsataman aka. Dumbaligida olaman degan obunachilarimiz bor. Dumba bor. Kalla garbonos. Kalla. Qo'y haqiqiy zo'ridan. Sovlig'i nechta dedingiz? 3 dona sovlig'i bor. Qolgan hammasi qo'chqor. Qolgan hammasi qo'chqor. 22 ta qo'chqor, 3 dona sovliq. 3 dona sovliq. 22 ta qo'chqor akalar. Bitta olishaman, hammasini olishaman desa ham narx bitta bo'ladimi? 100 ming, 100 ming, 200 ming plyus bo'ladi. Qo'ydi haqiqiy zo'rlarida akalar. Dumbalik variantidan. Pulini olyapti, Asror aka. Ha. Qo'ylar haqiqiy sultoni. Narx qanaqa bo'ladi bugun? Sindirib beraman aka. Qo'lda bering. Nech puldan? 3 million 200 mingdan uyi bo'lsa ketdi aka. Va baraka. O'tib berasiz. O'tib beraman. O'tib berasiz. Sunnatiga o'tib beraman. Telefon qo'yib. Sunnatiga o'tib ber. Keyin qo'lda bering. 27 da 50 ming o'tib beraman aka, siz obunasizlar. Va baraka. Va o'tib berasiz, yana o'tib berasiz. 3 million 150 mingdan dedimmi hozir? Ha. 3 million 100 mingdan olsin. Va baraka. Keyin qo'lni bering. Biz ham qo'shdik. 28 dan. Oy, 3 million 3 millionni aka olsin mana. Va baraka. Akalar, shoshilamiz lekin. 30 soat ham telefon qilishyapsiz, Asror aka. 30 soat. Aloqadamiz. Va baraka. Telefonni o'chirib qo'ymaysiz. Yo'q, o'chirib qo'ymaymiz. Bizda anaqa yolg'on yo'q. Bo'ldi. Akalar, shoshilamiz.